Hammalarga salom, qizlar. Bugun sizlar bilan YouTube'ga video qo'shishni o'rganamiz. Birinchi bo'lib YouTube'imizga kiramiz. Va kirganimizdan so'ng asosiy Shorts deganidan va keyin deganidan keyingisini bosamiz, короче. Tayyor bosamiz. Va bu videoni YouTube'ga qo'yishim kerak edi. Hozir birdaniga ikkita videoda bosamiz. Telegramda nima narsalar kelyapti va nom qo'yamiz. Stiker qo'yaveraman, chunki nima qilishni bilmadim. Noga nom topolmaysizlar, nom qo'ymasanglar ham bo'ladi. Yo'q, bu yaxshi emas. O'shaning uchun mana bunaqa qo'yamiz. Nom qo'yaverasizlar o'zingizlar xohlagan. Va qisqa video yuklashni bosamiz. Va shu bilan o'zingizlarni kanallaringga video yuklanadi. Va bemalol sizlar qilib bersanglar bo'ladi. Va bu videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like va podpiska bosinglar. Men sizlarga 12ta ham yangi video olishim mumkin edi. Xo'sh, bir kunda o'zi 4tami, 5tami video qo'ydim. Aktiv bo'lsanglar, men bundan ham ko'p video qo'yishga harakat qilaman. Hammanglarga xayr.